Qirolni qayta tug'ilgani. Yaxshilab qarachi. Qayta tug'ilganmi? Bilmasam, unday bo'lsa, shu yoshda bo'lgan bo'lardi. Chala erkak bo'lgan. Uni unut. Qasos hissi seni baxtsiz qilishi mumkin. Yonimda yo'qligidan xursandmisan, a? Bunda uchun olmayman. Uni ushlab ko'rishim kerak. Nimani? Sendan foyda bormi o'zi? Ushlab ko'rsa nimani bilasiz? Nega uni erkak bo'lib qayta tug'ilgan deb o'ylayapsan? Tövbeler senin ne oldu? Gücüne mi gitti başrol? Nima umi? Buni bilish uchun ushlab ko'rishim kerak. Ushlasangiz nima bo'ladi? Nimani sezasiz, amaki? Bo'sh, a? Unga boshqa jahl qilmayman. Uni kechirmaysan deb o'ylagandim. Buni sababi bo'lgan bo'lishi mumkin. O'zing bilasan, g'azab otiga mingan inson aql bilan ish qilmaydi. Ushlab ko'rsalar nimani biladilar, aytsangizchi? Nega aytinglar? Odam podam bo'lmaysan sen. Kalbimi kırdın.